Instagramni portlatgan, o'zi ham rosa trend bo'lib, turklarni go'sht pishirish usulini man ham tayyorlab ko'rdim. O'zi unaqa qiyin narsa emas ekan. Oddiygina qiyma qilib olib, xuddi shunaqa o'qlov yordamida yoyib olarkanmiz. Bu taom shunaqa oson ekanki, ortiqcha joyingiz yoyilmaydi. To'g'risini aytaylik, bizani ham foodblogerlarni ko'pi aynan shu taomni tayyorlab ko'rsatishdi. Aynan yoyib olgan qiymamizni xuddi shunaqa qilib o'rab olarkanmiz. Uyda pomidorlaringiz va shunaqa bulg'or qalampiringiz bo'lsa, bir dona savoring. Ustidan ozgina zaytun yog'ini quyarkanmiz, duxovkaga yarim soatga qo'yib yuborarkanmiz. Endi sizlarga to'g'risini aytaman. Shu yarim soat ichida uyimdan shunaqangi mazali hid keldi. Bu darajada сочный go'sht bo'ladi deb hech ham o'ylamagandim. Eh, bu turklar nima ovqat yeyishni juda ham yaxshi bilishadi. Hatto go'sht yemaydigan o'g'limga ham go'sht yedirtirib yubordi. Lekin men undan Iskandar kabob tayyorlamadim. Ozgina pomidor сок ini qilib olib, undan ham zo'rini tayyorladim. Ko'chadagi lavashlarni damini beradigan haqiqiy lavash aynan shunaqa bo'ladi. Dumaloq shaklidagi lavash xamirini olamiz va ichiga go'shtlarimizni solamiz. Ustidan kartoshka fri, salat bargli salatimizni solib, tabiiy pomidor сок laridan quyib, o'rab lavash qilib yesanglar bormi? Ko'chadan sotib olib yeyishni xayolingizdan chiqarib tashlaysiz.